Hojatga o'tirdim degan qon keladimi? Shunaqa bo'lyapti-da. Kattasi kelmasa ham qon ketyapti. Bola bo'ldi, xudo xohlasa yaxshi. Rahmat. Endi ozgina vaqt kerak. Bugun kuncha og'riq bezovta qiladi. Chunki ichkarida juda katta katta ekan. Boshlamasimda qon otibdi-da. Juda yomon bo'lib ketgan ekan ichkarisi. Baxtingizga hali ham sizga unaqa qon ketib qolib to'xtamay qolmasligi unaqa narsalar bo'lmagan. O'tashadingizmi? Ha, hammasini o'tashadi. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa. Unaqa qon ketmaydi, lekin juda katta va ko'p bo'lganligi uchun bir haftacha sal bitib olguncha og'riq beradi hojatga chiqqaningizda. O'sha payt ukol olib turishingiz kerak, majburiy. Bevaqt turish kerak. Bevaqt turish kerak. Yo'q, yaxshi yaxshi ovqatlanish kerak, nabrot tez bitadi. Go'shtli ovqat yesa bo'ladi. Faqat ukol olib turish kerak bo'ldi. Xo'pmi?